1, плюс 2, плюс 5, минус 3, плюс 3, плюс 1, минус 5. To'rt. Теперь решай ты. Balli, bugun 4-darsi. Bo'pti, avvalor bitta. Bitta oladi xolos. Ikkita bitta olsin olay. Yo'q, nimaga? Shunday. Yo'q, yo'q, bitta oladi. Nimaga? Tishi bo'lmasa ham qurt qiladi. Bunday qiling, tishi. Mana tishi qurt bo'ladi. Bitta olavergin. Xo'pmi? Ikkita olaylik. Bitta olur. Bitta oladi. Aqlli-da, biz o'quvchilarimiz. Cho'ntaga soldi. Bittamish qilib qarang, ko'raychi. Nima bular yana? Qayerdan olding? Dadam berdi. Manikimi bular? Yo'q. Ha. Maniki. Yaxshi, nariga cho'ntaga soldi endi. O'zi ishlayapti, kompyuterda o'zi boshlayapti, o'zi javobini yozyapti, baribir.